Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kuzatuvchilarimiz. Taza proyekt boshlayapmiz. So'rovnoma qilamiz shu video orqali. Boshladimi, boshlamadimi? Xudo xohlasa, manfaatli bo'ladi. Siz qadrdan, qadri baland mijozlarimiz uchun hamisha bir yangilik qilishda charchamayman debmiz, xudo xohlasa. Sizlardan faqat o'yinni boshladimi, boshlamadimi, shu so'rovnomaga iloji boricha, qo'llaringizdan kelganicha o'zlaringizni fikrlaringizni bildirib o'tsangizlar, xursand bo'lamiz. Xudo xohlasa, manfaatli bo'ladi. Dim zo'r o'yin boshlayapmiz, xudo xohlasa. Hali hech kim aytmagan narsa, xudo xohlasa. Ham ilmimizni oshirib olamiz, ham kesamizga foyda bo'ladi, xudo xohlasa. Bosamiz esa so'rovnomani, xudo xohlasa, bir to'ldirib qo'ysangizlar, hami yo yo'qmi, boshladimi, boshlamadimi, bizlara sizlarni fikrlaringiz qiziq bizlar uchun. Boshla desangizlar, xudo xohlasa, boshlaymiz. Manfaatli, foydali bo'lsa, biz xursandmiz.